oldi jidkisli tormoz bo'lsin. Magnitofon kolonkasi bo'lsin. Telefon qo'ygani pastdavka, magnitofon kolonka qo'lda boshqarilsin degan akalarimiz uchun xolasini usti ochiq variant, xolasini usti yopiq variantlarni olib kelib akalar. To'ponni elektronli akalar bu 3 qo'ldalaydi. Yurish kilometri 80 kilometrgacha yuradi. Yurish tezligi esa bemalol 45 tezlikgacha chiqa oladi. Yuk ko'tarishi 300 kggacha bemalol yuk ko'tara oladi akalar. Akkumulyatorlari 32 amperli akkumulyatordan 5 ta qo'yilgan. Miya motorlari esa 1200 vatli miya motorlar bilan jihozlangan. Sizdan aytaydi, o'zining alohida joylari ham bor ekan, ikkuvida ham. Hop, kabinali skuterimizga ikkita yoniga tent beramiz. Bemalol qishda tentlarni yopib yurishingiz ham mumkin. Yozgi kunda xolasizlar mana bunday turdagi filtratorlari ham bor ekan. Undan tashqari bizda yangiliklarimiz, cho'ntak modellarimizdan bor. Cho'ntak modellimiz xolasizlar old orqa jidkisli, xolasizlar oldin o'zi jidkisli tormozlarda ham bor ekan. Hop, buni qaranglar, old oynalari ham qop-qora tonirovkalar oynalardan kiygan ekan. Bularda ham yurish tezligi akalar bemalol 50 tezlikgacha chiqa oladi. Yurish kilometri 70 kilometrgacha yuradi. Xolasizlar 16 razmerli ballonlarimiz, xolasizlar 14 razmerlilardan ham bor akalar. Bemalol pastga nimalarga telefon qilib kelishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.